Qadrli do'stlar, bizlar bugungi sotuvga chiqqan xonadonimiz vokzal yanında bo'ladi. 5 qavatli binamizni 5 qavatida 3 xona kvartira, 67 kvadrat metrdan iborat, azizlar. Dokumenti 100% taq, azizlar. Faqatgina naqd pula sotiladi. Ikkilamchi kreditga to'g'ri kelmaydi, hurmatli vatandoshlar. Hammaga o'ng'ayli. Ko'rib turganingiz ham marshrutlar o'tib turibdi. 19 5 marshrutlari, hurmatli vatandoshlar. Bog'cha, maktab yaqin. Bu yan tarafdan Manej, Ranch universiteti, 29 sonli maktab, keyin, azizlar, Kola ko'piri, bu yoqda vokzal, avtovokzal, ajoyib bir местоположение da. Bu yon tarafimizda demir yo'l больница si, saodat to'yxona bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Azizlar, narx ham ajoyib bahoda, arzon narxda bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Buning bahoda kamdan kam chiqadi, срочный sotiladi. Kelib ko'rib, ustida yana kelishib olsangizlar ham bo'ladi mulk egasi bilan. Qani, ketdik, birgalikda xonadonimizni ko'rib o'tsak. Bismillohi rohmanir rohim deb xonadonimizga kirib keldik, azizlar. Прихожий zonalari ham keng qalgan. Kirgandan chap tarafda раковина si, qo'l yuvib o'tmaka, kafellar qilingan, devorlar hamma однотонный, аккуратный fon qilib ko'rdi ekanlar. Xonadonimizda qoladigan vajlari oyoq tagidagi gilamlar qoladi hammasi, keyin mebellari, konditsioneri qoladi, hurmatli obunachilar. Keyin кухня da кухонный mebel, gaz plita, вытяжка lar qoladi. Qolgan hamma vajini olib keladi o'zlarini keyingicha shaxsiy mayda-chuyda vajlari, hurmatli vatandoshlar. O'ng tarafdan bosh beramiz. Xonalar alohida alohida, yumushxona ham alohida, hojatxonasi ham alohida ekan. O'ngdan bo'lsin deb o'ng tarafdan bosh beramiz. Hojatxonasi yana ko'rib turgansiz, keng tushgan, kafel qilingan, odam bo'yli, аккуратный, oppoq qilib qo'yibdilar, hurmatli obunachilar. Yon tarafda yuvinish xonasi joylashgan. Alohida bu yerda kir mashina toshlari, kir mashinalari ketadi, azizlar. Ariston bor, bu yerda, azizlar, vannasi, bu yerda спальный, детский. Ko'rib turgansiz, bu yerda ham kengina mebellari, gilamlari qoladi. Yo'llar fonda shu aytib o'tganimizdek, azizlar, narx ham ajoyib arzon narxda, hurmatli vatandoshlar. Buning bahoda kamdan kam yo'liqadi. Срочный sotiladi. Yana kelishadigan yerim bor. Sizlar narxini videoni davomida aytib o'tamiz. Прямой egalari bilan gaplashtiramiz, hurmatli vatandoshlar. Кухня da кухонный mebel, gaz plita, вытяжка si qoladi. Bu yerda мойка lari joylashgan. Холодильник lari ketadi. Настенный двухконтурный котел lar, турецкий, bu yerda gaz счётчик lari, gaz bor, gazdan muammosi yo'q. Gaz plitasi ham ko'rib turgansan, uchisi gazda, birisi tokda ishlaydi. Har ehtimolga qarshi toklar qo'yib qo'ydilar. Azizlar. Suv chiqadi, gazdan muammo yo'q, свет dan ham muammosi yo'q, hurmatli obunachilar. Yon tarafda bog'cha, maktab bor. Marshrut 5 bilan 19 o'tib turibdi. Bu yerimizda kattalar uchun спальня, bu yerda mebellar, gilamlar qoladi, ko'rpa to'shaklari ketadi, hurmatli obunachilar. Endi registrlar ham ajoyibundan, yaxshisidan qo'yganlar. Bu yerni sizlar прихожка sotib, shkaf chiroylatib qo'ysangizlar ham bo'ladi. Bu tarafda katta xonasi, ya'ni гостиный xonasi bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Mehmonxona. Endi salkam 4 metr, 560 uzunlikda. Hurmatli obunachilar, ajoyib xonadon, chiroyli, fayzli. Hozir fonda qo'yib qo'yibdilar, lekin bir odamga kirgandan yoqadan joy ekan. Obunachilar, ayniqsa aytib o'tamiz, Urganch shahrimizda vokzal, avtovokzalga yaqin yerda, sizlar, 5 qavatli yangi qurilgan binomizni 5 qavatida 3 xona qo'ydi bo'ladi, 67 kvadrat metr joylashgan. Narxi 480 million so'm, mulkiyat tomonidan qo'yildi, yana kelishadigan yeri bor. Dokumentdan muammosi yo'q, dokumentlar to'g'ri odlansa o'tadi, hurmatli obunachilar. Hamma o'ng'ayli, aytib o'tganimizdek, bog'cha, maktab yonida, marshrutlar 19 5 marshrutlar o'tib turibdi, hurmatli vatandoshlar. Narxini yana bir takrorlab o'tamiz: 480 million so'm, kelishadigan yeri bor. Kelib ustida savdosini qilib olasizlar. Hammaga sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi videoda ko'rishguncha xayrlab qolamiz.